Hem vatandagi şu lagerlarda ishlashning kunini ko'rib atgan, qiynalib, jon talashib atgan qarindoshlarimiz kimdan umid kutadi? Shu chet eldagi qarindoshlardan umid kutadi. Bizning chet elda yashayotgan, erkin yashayotgan Uyg'urlarimiz bor. Ashlar bizni qutuldiradi deb umid kutyotidi. Undaqda şu mazlum xalqimiz ümit kutayotgan chet eldagi Uyg'urlarning holi nereden nergacha? Buni ham qarab boqaylik. Buni bir misol keltirsam, bir o'xshatsam bir nimaga. Chet eldagi Uyg'urlarning hozirgi holi va ayni bir ejderha tutilib yo'g'on bir qo'tonga sulab qo'ygan bir to'p maymunga o'xshaydi. Ya'ni o'rmonlikning ustida kuchib yurgan ejderha bor, maymun yeymadi. U yo'g'on bir qo'ton yasab, maymunlarning hammani o'rmonlikdan quvlab, bu qo'tonning ichiga solib qo'ygan. Bu qo'tonning o'ttirida bir sahna bor. Bu sahnada hiçbir zaman o'zgarmaydigan, hiçbir zaman hiyirib qolmaydigan 5 maymun bor. O 5 maymun to'xtamay sakraydi. To'xtamay usul o'ynaydi. To'xtamay naqsh aytadi. Halqi balalarning bir naqshi bor. 5 maymun karvatda sakrab o'ynadi. Bir maymun jıkılıp düşüp mişini yerip aldı. Apsi telefonda doktor çağırdı. Yok, yok. Hem de sekreterler bulmaydı. Ha devam et. O bir maymun bolla kurtulkan deyken, kalan 4 maymun sekreydi. Yani birisi dümçüdü, üçüsü kalıdı. Yani birisi jıkılıdı, ikisi kalıdı, birisi kalıdı. Degende hemmisi jıkılıp düşüp degeydi. Ama bayağı biz degan ma'u chet eldagi da'vo sepidagi Uyg'urlarga o'xshagan maymunlarning to'plangan, ya'ni so'langan qafasning o'ttiridagi bu 5 maymun qanday maymun desanglar? U pat-pat yiqilib tushdi yaqindagi. Pardon. Ama yiqilib tushgan zaman darrol o'rnidan turib yerilgan beshini yonchug'ida jipjinglisi bor, uning o'ziniki darrol hamsining oldida jipjinglisi bilan yerilgan yerini tikibla sakrab chiqdi yana. Yana sakrashga boshlaydi, yana naqsh aytadi. Birozdan keyin yana bir poltonga tumonlarga tushib boshlab tushdi, beshini yerib oladi. Uning yonchug'ida jipjinglisi tayyor ekan. Umuş darrol jipjinglisini yapla yerilgan yerini tikibla yana sakrab chiqib oladi. Yana sakrab o'ynaydi. Gumpang, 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 gumpang. O'sha maymunlar 30 yıldan körüvatlı yakın, ben körüvatkanım, 20-30 yıldan yakın körüvatkan, bu şu 5 maymun. Özgergeni yok. Tüvende güldüraz, alkış sadaları. Yaxşı oynadı, oyna, sekre. Maqtaşla. Varlıkta bir rezil maymun var, bir suikastçı maymun. Bu maymunlarniki çoğunu suikast bilan putlab sakindan jiqtiydi. Jiqtib etgandan keyin sakindagi bu maymunning serkisiga yaqin yana bir maymun g'azab bilan uning bilan elishib qoladi. Ikkisi sakinning o'tirini talashib toza elishadi. Bir-birini yengolmaydi. Ama bir günlerde bir resimchi keldi. Kelib, "Oy, bir figür chiqarib turpiringlar, men bir resimni tatolay" deganda keyin qon-qon bo'lib ketgan maymunlar quchoqlashib, suyishib ketadi. Bir resimchi ularni bir akila oladi. Nemishqa? Bu sahna usulidagi 5 maymun resimga tushishga shu qadar amroqki figür chiqarib. Resimchini ko'rgandan keyin hammani unutib, quchoqlashib, suyishib ketadi. Hem tövende
bularning izini besib sahnaga sakrab chiqishga aldirayotgan ba'zi kichik yosh bir jitoq maymunlar bor. Yaltiroq chapanniki yo'q. Gördüңlarmi? Mening yaltiroq chapanim bor. Men chiqsam u diskoni tegma payz o'ynayman, ko'zinglarni chaqlayman deydigan. Va ba'zi ma'tu maymunlar bor. Men bor jumu deb. Yani guldiras alqış sadalar içinde guppong tügümeydi o sahnede. Ama bazı gayri sadalar çıkıldı bu tüvendeki maymunların içinden. Yani bir yaş maymun deydi ki, hey, sizler bizni mesqillab aldab bu sahnede usluğa qartib turavermanglar, o'ynayvermanglar. Biz bu qo'tandan qechib chiqishning amalini qilishimiz kerak. Bizning turish joyimiz bu qo'tan emas. Biz o'rmonlikqa qaytishimiz kerak. Bu qo'tanni chiqib tashlaylik, o'rmonlikqa qaytaylik o'zimizning makoniga deydi. Desa, o markazda sakrayotgan ilk suiqasdchi maymun nima deydi? Ur'aning og'ziga jiqtonni dasab chaylabat. Şunu olan taraftan hücum başlandı. Hele yaş maymunniki ovozi besqib ketadi. Ben bu suiqasdchi maymunlar bilan bir tanışıp chiqaylik. Zaten bu qandaq maymunlar bu. Nemishqa suiqasdchi maymun deymiz? Bularning maqsadi nima? Bularning maqsadi mush maymunlarni ash qo'tamda tutib turish. Hoca aksininki boyunca hamma maymunni mush qo'tamda tutib turish. Mushtaq bir vazifasi bo'lg'achqa jon dili bilan shu tarafga tirishadi va bu sahnadan qat'iy tushmaydi.